Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Otabek Shukurov: futbol o'ynamadik. Kecha jahon chempionati saralash 1-turdan o'rin olgan Turkmaniston O'zbekiston uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda ham yurtlarimiz 3-1 hisobida g'alaba qozondi. 1-bo'lim yakunida Turkmaniston terma jamoasining 4-raqamli futbolchisi Melis Turdiyev darvozamizning yaqin burchagini aniq nishonga olib hisobni ochdi. 2-bo'limda vakillarimiz ketma-ket hujum uyushtirdi. 57-daqiqada termamiz sardori Eldor Shomurodovning uzatmasidan so'ng Otabek Shukurov o'yinda muvozanatni tiklagan bo'lsa, 77-daqiqada Shukurov dublni rasmiylashtirdi. Bu golga ham Shomurodov assistentlik qildi. Uchrashuv so'ngida Shukurovning super pasidan keyin Shomurodov raqib darvozasini ishg'ol qildi. G'alaba qozonganimizdan xursandmiz, biz xarakter ko'rsatdik. Murabbiyimiz aytgandek, oxirgi 2 mundial saralashining 1-turda sun'iy maydonda to'p tepib mag'lub bo'lganmiz. Bugun ham ilk taymda mag'lub bo'la turib, yakunda g'alaba qozonganimiz xarakter bilan bog'liq. Shu faktor tufayli 3 ochko qo'lga kiritdik. Futbolchi sifatida gapirsam, bunaqa maydonda futbol o'ynab bo'lmaydi. Shuningdek, bu futbolchini sog'lig'i uchun ham xavfli. Qaysi tashkilot bo'lsa ham o'yinchilarning sog'lig'ini o'ylashi lozim. To'g'ri, sharoit qanday bo'lishidan qat'iy nazar, bu yerda vatan sha'ni turgandi. Shunday bo'lsa ham tabiiy maydonda hamma mazza qilib futbol o'ynardi. Biroq bugun futbol o'ynamadik. Bu yosmay qo'yganlarga mana bunaqa Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynida chasilar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narishida bor, zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis markazlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi obuvnoy sentrga kirishingiz mumkin. Obuvnoy sentrga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Mbappe oldin to'pni qo'lga kiritishdan qachon umid uzganini aytdi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe oldin to'p sovrini uchun kurashda 3-chi pog'onani band etganiga o'z munosabatini bildirdi. Nazarimda joriy mavsumda oldin to'pni Lionel Messi qo'lga kiritishi kerak edi. Axir u jahon chempioni hisoblanadi. Biz Erling Holland bilan ajoyib mavsumni o'tkazdik, ammo jahon chempionligi bilan buni taqqoslab bo'lmaydi. Jahon chempionati 2022 finali o'tgan kechaning o'zidayoq Oltin to'pni qo'lga kirita olmasligimni tushunib yetdim. Messi esa sovringa munosib, dedi Mbappe. Vinicius Braziliya terma jamoasi lagerini tark etdi. Kolumbiya Braziliya uchrashuvining 1-taymda Vinicius jarohat olib maydonni tark etdi. Bugun futbolchi tibbiy ko'rikdan o'tdi. Ma'lum bo'lishicha, Vinicius Braziliya terma jamoasi lagerini tark etib, Madridga qaytib ketdi. Tez orada uning qachon maydonga qaytishi ma'lum bo'ladi. Insiderlarning xabar berishicha, jarohat jiddiyroq bo'lib chiqishi mumkin. Realning Lazaretdagi futbolchilari soni ortib bormoqda. Avvalroq Kamavinga, Bellingham, Güler, Chamini, Militao va Kurtualar safdan chiqqandi. Manchester City va Chelsea championshipga tushirib yuborilishi mumkin. Angliyada kutilmagan yangilik yangradi. Manchester City va Chelsea klublari Premier Ligadan championshipga tushirib yuborilishi mumkin. Sabab ko'plab moliyaviy qoidabuzarliklar. Ayni paytda APL klublarni o'rganmoqda. Agar qoidabuzarliklar aniqlansa, klublar jazoga tortiladi. Hattoki jamoalar championshipga tushirib yuborilishi mumkin. Chelsea transferdagi vositachilarga yashirincha pul to'lagani taxmin qilinmoqda. Manchester City esa APLdagi ma'lumotlarga qaraganda so'nga 14 yil ichida 115 ta holatda moliyaviy fair play qoidasini buzgan. Eslatib o'tamiz, bugun moliyaviy halol o'yin qoidasining buzilishi tufayli Evertondan 10 ochko olib tashlandi. Muxlislar Messiga: bu sizga MLS emas. Ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari Messining Uruguay terma jamoasiga qarshi so'nggi o'yinda milliy terma jamoadagi o'yini haqida ko'plab sharhlar qoldirdi. Lionel Messi Argentina terma jamoasining Uruguay terma jamoasiga qarshi o'yinda asosiy tarkibda maydonga tushdi. Final qushdagigacha o'ynadi, ammo samarali harakatlarni amalga oshira olmadi. Yaxshi o'yin faqat omadsizlik. Muxlis Messini qo'llab-quvvatlaydi. Qani Messi, bo'sh kelma, biz har doim siz bilan birgamiz, deb yozgan muxlislardan biri. Bu MLS emas, deb izoh berdi yana bir muxlis. Ushbu o'yindan keyin unga oltin to'pni bera olasizmi? Futbol ishqibozi hayratga tushadi. O'zbekiston U17 ga nimchorak finalda Angliya yoki Argentina raqib bo'ladi. Indoneziyada o'tayotgan o'smirlar o'rtasidagi jahon chempionatida bugun yana 2 guruhda so'nggi tur o'yinlari o'tkazildi.
Natijada O'zbekiston U17 termasi raqib bo'lishi mumkin bo'lgan 2 raqib qoldi. Bu C guruhi g'olibi Angliya yoki D guruhi g'olibi Argentina. Xo'sh, qanday holatda bizga qaysi raqib tushadi? Agar E va F guruhlarida 3-chi o'rinni egallagan jamoalar play-offga chiqmasa, biz nimchorak finalda Argentina bilan o'ynaymiz. Ulardan biri keyingi bosqichga chiqsa, o'smirlarimizga Angliya raqiblik qiladi.